Yeah. Avvalambor assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana qadrli akam Sanjarbek aka o'zini bizneslarini boshlabdi. Qanaqa nimalar bor ekan endi bu yerda bir ko'raylikchi, do'stlar. Tanishtiring. Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Avvalambor xush kelibsizlar, bolalar. Endi bizda bor hozir mahsulotlarimiz shu fasadga har xil ko'rinishda ishlarimiz bor. Sizlar istagan, xohlagan ranglarda chiqarib bera olamiz. Fasadga g'ishtlar, so'kilga g'ishtlarimiz bor. Xudo xohlasa tez orada yana ham yangiliklar, termotravertinlar keladi. Xo'p, Sanjarbek aka, hozir bu fasadli plitalarni mijozlar sizdan sotib olgandan keyin yana qanaqa qulayliklar qilib bera olasiz, aka? Biz mijozlarimizga yetkazib berish xizmatlari, o'rnatib berish, ustalarimizni o'zimiz jalb qilib beramiz. Sanjarbek aka, bu shakli boshqachasi ekan, ko'rsating. Ha, Javohir, bularimiz mana 3D variantdagi plitkalarimiz. Bulardan istagan ranglarda chiqarib beramiz. Hozircha bu oqi. Xo'p, Sanjar aka, hozir buni devorga o'rnatadigan bo'lsak, so'kliga nima tavsiya bera olasiz, aka? Xo'p, Javohir, so'kilga ham har xil variantlarimiz bor. Mana misol uchun bunga to'g'ri keladigani. Ha? Yeah. Aka, so'kilga bo'ldi. Devorga boshqacha tavsiya bering, aka. Xo'p, Sanjarbek aka, manzilni tushuntirib qo'ying endi, aka. Xo'p, manzilimiz Javohir, mana Qo'rg'ontepadan tushishda ertasiga yetmasdan o'ng qo'limizda joylashgan bo'ladi.